Yonimizdagi afsonalar ko'rsatuvini 2017-yilda Milliy telekanalda boshlagan paytimda maqsad O'zbekistondagi o'z yo'nalishida ayniqsa san'atda tirik afsonaga aylangan insonlarni suhbatga taklif qilish edi. O'sha paytda eng birinchi mehmonlarimizdan biri albatta bu Klara Jalilova edilar. Ularni uylariga borib, biz taklif qildik ko'rsatuvga. Ular shunaqa xursand bo'ldilar, chunki suhbat bermaganlarga, o'sha intervyu bermaganlarga ancha vaqt bo'lgan ekan, afsuski. O'sha paytda ularni suhbatga chaqirdik. Endi belgilangan vaqtdan yarim soat ertaroq keldilar. Klara opa juda bir mas'uliyatli insondilar. Va o'sha paytda biz ovqatlanayotgandik va endi tezroq ovqatlanamiz deb Amerika stilida gamburgerlarni olib keluvdik. O'sha paytda Klara opani ham stolga taklif qildik. Men aytdimki, men sizga bitta chiroyli hozir osh buyurtiraman desam, yo'q, yo'q, yo'q. Mana shu burgerlarni men yeb ko'rmoqchiman, hech yemagan ekanman deb ularni yeb bizga aytganlarki, bunaqa ajoyib ovqat hech qachon yemagan ekanman. Ming rahmat sizlarga. Menimcha buni oldinga ancha ko'p marotaba yeganlar endi bizga o'sha e'tiborlarini ko'proq qilish maqsadlarida menimcha shunday biz maqtab qo'ygan. Klara opa suhbat jarayonida o'z samimiyligi bilan o'zini beg'iborligi bilan butun o'sha syomka jarayonida nechta odam ishtirok etgan bo'lsa, o'z energetikasini barchamizga tarqatganlar. Bir ikkita shunaqa hazil qilib qo'yadilar. Shunda demak, pauza paytida ko'tarinki kayfiyatda kechqurun rosa charchagandik hammamiz, charchoqlarimiz shundoqqini yuvib qo'ygandi. Chunki o'sha kuni biz 3-4 ta suhbat yozgandik, barchamiz ancha charchagan edik. Suhbat jarayonida Klara opa shunchalik chuqur, shunchalik ichki falsafasi boy inson ekanligini aynan shu suhbat jarayonida men bildim. Chunki afsuski, bundan oldin men hech qachon Klara opani suhbatlarini ko'rmagandim, ancha qidirdim, YouTube'dan topolmadim, faqat shu kinolarda o'ynagan obrazlari. Klara opa nihoyatda kichkina yutuqlarga katta e'tibor bilan berib, shukronalik qilib yashaydigan insonlar edilar. Va bu narsani bizga nasihat qilib, aynan ko'rsatuv orqali va ko'rsatuvdan tashqari ham bizga shu narsalarni hamisha eslatib o'tardilar. Har kunimiz, ya'ni ertalab shunday ko'zimizni ochdikmi, sog'-salomatmizmi, demak, eng katta yutug'imiz o'sha va bu narsani albatta eng katta yutuq deb biz qabul qilishimiz kerak deb aytardilar rahmatlik Klara Jalilova. Ko'rsatuvning oxirida men hamisha mehmonlarimga bir xil savol beraman. Kelajak avlodlar sizni qaysi 3-ta so'zlar bilan eslashlarini xohlaysiz? Deganimda Klara opa shunday javob berganlar. Kamtarin, to'g'ri va rostgo'y. Menga aytingchi, Klara Jalilovani kelajak avlodlar qaysi 3-ta so'z bilan eslashlarini istaysiz? Rostgo'y, to'g'ri va kamtarin eng keraligi. Haqiqatan ham Klara opa mana shunday sifatlari bilan bizni yuragimizda abadiy yashaydilar. O'z vaqtida jahon klassikasini siymolaridan biri Hazrati Jaloliddin Rumiyni shunday gaplari bo'lgan. Vaqt kelib biz bu dunyoni tark etganimizdan keyin bizning qabrlarimizni yerda qidirmanglar, balki ma'rifatli insonlarni qalblarida qidiringlar. Ishonchim komilki, Klara opani obrazlari bizga bergan nasihatlari, maslahatlarini albatta ma'rifatli insonlarni yuraklarida biz qidiramiz. Aslida O'zbekistonda tug'ilib katta bo'lgan kinoaktyor Aleksandr Abdulov esa shunday degandi. Bizni tark etgan yaqinlarimiz qachongacha yashashadi? Qachongacha biz ularni eslagunimizcha? Menimcha biz va kelajak avlodlar harakat qilishimiz kerakki, Klara opani albatta eslab, ularni kinolarini, qolaversa intervyularini tomosha qilishni davom ettirishimiz kerak va shundagina Klara opa bizning yuragimizda abadiy yashaydilar. Klara opa, ayniqsa yosh bolachilar, aynan chip-chip jo'jalar bilan judayam yaxshi ko'rishadi, mazza qilishadi. Bitta bo'lsa. Oxirida qog'itim hozir qariganda qotim jo'jalari bo'lib qoldi. Shunisiga ham shukr. Albatta. Chip-chip jo'jalarim. Patamamol jo'jalarim, tulki yegan jo'jalarim, jip-jip jo'jalarim. Patamamol jo'jalarim, tulki yegan jo'jalarim, jip-jip.
Suv beraman, dom beraman, o'tirib aytolmayman. Suv beraman, dom beraman, dom beraman, suv beraman. Suv beraman, dom beraman, dom beraman, suv beraman. Oy manim, jujalarim, oy manim, jujalarim, jip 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 jujalarim, jip jip jujalarim, jip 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 jujalarim. Atamamam jujalarim. Tülkü yiyen cücelerim cip cip cip. Aşılaçı şu oturup aşılı yedem miydi? Hakiki aşılaçı. Turu bir çıkartı var mı? Ama bu dıhanya bu miydi de ya? Bu araba. Şunaka kızıkarlı interviyo oldu. Şunaka zor icralı oldu. Canlı icralı. Ki geldi şu sizge min rahmat. Hangi min rahmat lan? Etkenin için lan. Şunlar sizge kırgızganın için. Xudoya boyib ketgin nima niyatda yurgan bo'lsang, hamma niyatingga yetlaring. Hamma xudoya ularda ko'p qatori mana bolalarim ham sanam xudoya. Vaqtingizga sog' salomat bo'ling.